Diqqat, xalqqa tezkor xushxabar! Endi права olmoqchi bo'lganlarga to'lov pullari to'lab beriladi. Hozirgina O'zbekistonda xushxabarlar tarqaldi. Tezda O'zbekiston fuqarolari xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun like va obuna bo'lish tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat! Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga права ga o'qish uchun o'qish pullari to'lab beriladi. Qonunchilikka asosan daftardagi yoshlarning avtomaktabda o'qish xarajatlari qoplanadi. Bu miqdor BHMning 4 baravarigacha 1 320 000 so'mni tashkil qiladi. Buning uchun avtomaktabda o'qishni istagan yoshlar tuman yoshlar ishlari bo'limiga ariza hamda o'quv kursi shartnomasi nusxasini beradi. Ushbu shartnomada ta'lim tashkiloti nomi, o'quv kursi yoki kasb-hunar nomi, bir oylik to'lov miqdori va umumiy muddat ko'rsatilgan bo'lishi lozim, deyiladi xabarda. Azizlar, xabarimiz keng tarqalib, barchaga yetib borishligi uchun like bosib qo'yishni unutmang.